dildora afsuski oramizda qing'ir ishlarga qo'l urayotgan odamlarni chalg'itishga harakat qilib turli bir yomon illatlarni amalga oshirmoqchi bo'lgan kimsalar ham yo'q emas masalan farg'ona viloyatining oltiariq tumanida kartoshka va qalampir ekish bahonasida yer maydoniga bir ming to'rt yuz tup giyohvandlik moddasini ekib parvarish qilayotgan shaxs qo'lga olindi e'tiborlisi ushbu shaxs o'z uyida ham xuddi shunday og'uni saqlab kelayotgani ma'lum bo'ldi batafsil muxbirimiz muhammad saddiq usmonov lavhasida mazkur dala maydoniga shunchaki ko'zingiz tushib qolsa maydonda kunga boqar makka jo'xori qovun taroz ekilgan hammasi maromida parvarish qilinayotgandek tasavvur uyg'onadi lekin asl haqiqat bunday emas ekin maydoni ichiga kirib borsangiz haqiqiy manzaraning guvohi bo'lasiz Joriyning 7 iyul sanasida farg'ona viloyati oltiariq tuman ichki ishlar bo'limi jinoyat qidiruv bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida tumanning tinchlik mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi 1985 yilda tug'ilgan fuqaro siz tasvirda ko'rib turgan jonibek qishlog'idagi fermer xo'jaligiga qarashli bog'dorchilikka ajratilgan yerning uch gektarni ijaraga olib qalampir va kartoshka ekinlarini ekkandek bo'lib aslida mazkur hududga uzunligi qirq metr va eniga besh metr bo'lgan yer maydoniga nasha giyohvandlik o'simligini ekib parvarishlab kelgan olingan tezkor ma'lumotlarga ko'ra jonibek mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan oybek ikrom ilyosbek fermer xo'jaligi dala maydoni holislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda dala maydonini uzunligi 40 metr eni 5 metr bo'lgan qismida nasha giyohvandli moddasi o'xshash o'simlik borligi aniqlandi inson salomatligi kushandasi bo'lgan mazkur giyohvand o'simligi birma bir sanoqdan o'tkazildi suhbatlar davomida 1405 ming to'rt tub zahri qotilni parvarishlayotgan ushbu kimsa o'z qilmishining huquqiy oqibatlarini bila turib ushbu ishga qo'l urgani oydinlashdi 2023 yil may oyida qalampir ekib ya uğrağım çıktı böyle noqonuniyni bilganman bu narsa ichkariga birov kirmaydi bilmaydi deb o'ylagandim ichki ishlar xodimlari kelishi aniqlab olishdi uni boshqa takrorlanmaydi endi bu hali hammasi emas ushbu shaxsning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganida manzildan fuqaro uch dona bir litrlik hajmdagi hamda bir dona nol o'nda besh litrlik shishi idishlardagi yashil rangli o'tkir hidli nasha giyohvand moddasiga o'xshash o'simlikni o'z ixtiyori bilan taqdim qildi hozirda esa yuqoridagi holatlar yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda muhammad suddu usmonov ravshan nabijonov hudud informatsion dasturi uchun farg'onadan